Assalomu alaykum, Saroy bozor kanali obunachilari, obunachilar. Doniyorbek molxonaga kelganmiz, xudo xohlasa. Mana bunday go'zallar. Ideal aka. Ideali. Layk chiqmasin, xudo xohlasa, konkret. Ya'ni sut yemadi bu aka, mana qara. Birisi yemadi. Sutemda, xudo xohlasa, 7 oylik. Yuztali черно-пёстра, российский. 9 litr ichib turgandi egasi aka ferma. 9 litr ichib turgan, ha? Mini ferma ekan. Katta, o'ta katta emas, bu 50 ta, 60 ta. Pul zarur sotishyapti, mana qara. Puli yengil, xudo xohlasa. Yengil aka. Arzon. Obunachilar, bittadan laykni bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ysangiz, mana bunday Kevak yuradi aka, behijolat. go'zallari ekraningizda paydo bo'ladi hamisha. Xudo xohlasa, ideal holatda aka. Bu yoqda undan-da yoshlari ham bor, xudo xohlasa. Katta variantlari, yemga tayyor variantlari. Obunachilar. Xudo xohlasa, mollar korobkalari kuchli, zo'r. Oyoq qo'llari uzun, yerga yaqin variantlari. Mana kichkina yosh variantlarini so'raganlarga. Xudo xohlasa, zo'rlar. Hozir Shurajon ukamizdan qo'ylari, yosh oyliklari. Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz joyidami? Rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar, zo'msizlar, charchamasdan. Bu qoladi aka, xudo xohlasa. Zo'rlari kelibdi, xudo xohlasa, yaxshi. Narxi yengil, har xil sortdan bor aka, sifatlarda. Oxirigacha Sifatlarda ko'rib, bor, a? bosib qo'yishsin, narxlarni yengil qilib beramiz. Shurajon, bugunga xudo xohlasa Bunga 15 16 bosh aka. 15-16 bosh ekan, a? Xudo xohlasa. Bularni o'lchab ketamizmi yo? Bo'ylarni bir o'lchab ketaylik. Ana shu chekkadan bo'ylarni boshlab ketaveramizmi? Ha, bu qator O'lchashda? o'lchab Bir qator. qo'yamiz. Tek. 126, 125 plyus. 125 plyusga olishaveradi, a? Xudo xohlasa. 25 plyus oshaveradi aka. Hozir yem yelab turgan. Yem yelab turgan. Xudo xohlasa, Morganlarni bexotirjam yuradi. Oq quloq, oq tumshuq ekan, a? Xudo xohlasa, shved. Xudo xohlasa, zo'r. Oyoq qo'llari baquvvat, haqiqiy. Katta narsa, o'ta qo'pol narsa. Qo'pol narsa. Narxi qancha endi buni narxiga kelsak? Narxi aka 20 million demaymiz aka. 18,5 gacha iliq kamini qilib beramiz. 18,5 ga kamini qilib berasiz. Telefon qilib aloqaga chiqishaveramiz. Keyin Keyingisi. Smetan gibrid. Smetan красно-пёстра shekilli bu. 20 ga olishaveradi, bu 20 ga aka. 120 ga olishaverar ekan, xudo xohlasa. O'ta kelishgan narsa bor a вообще. Oyoq qo'llari uzun. O'ta. Orqalaridan pachka вообще. Buni aka narxi xudo xohlasa 17,5 ga kamini qilib beramiz. 17,5 ga kamini qilib berasiz. Bugun Targ'il. Keyingisi targ'il gibrid. Targ'il ishqibozlariga. Targ'il ishqibozlariga miksi ekan, a? Targ'il ola mix. Targ'il ola mix deganlar 1.18. 1.18. Buni ham narxi yengil. Narxi yengil. Yengilni aytingchi? 17 berishaveradi aka, kamini qilib beramiz. 17 berishaveradi. Kamini qilib berasiz. Xudo xohlasa, gap yo'q. Bu arziydi aka, bozordan yengil xudo xohlasa. Bozorni ham ko'rdim bugun. Вообще 15 ga oshaveradi, Abduhashim aka. 1.15, ha? 1.15 ga oshaveradi. Narxi qancha endi buni? Bundan ham arzon aka, narx sekin upolib ketaveradi oxirigacha. Upolib ketaveradi. Buni narxi aka 16,5 ga kamini qilib beramiz. 16,5 ga kamini qilib beramiz. Keyin mana ikki juft qo'yamizda. Hasan so'zlari. Hasan so'zlari. 15. 15. Olyapsizmi? 15 chiqdimi? Ha, 1.15. Abduhashim aka. Mana shu to'rtta bitta qo'yamiz aka. To'rtta bitta, ikkita bitta emasda to'rtta bitta bo'ldimi? Вообще. Bo'ldi. Bitta obunachi uzoq qo'shadi aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa Ag'i 1.15 va 1.14. 1.14. 1.14 plyus qo'shadi, shu to'rtta aka. 1.13 plyusga olsa, чтобы uylariga borganda o'lchab qolsa, ha? Plyusga yursin. 1.13 plyusga to'rttasi birda. To'rttasi birda. Ikkita shved, Ikkita ola. Ikkita ola. Real olaman deb aka telefon qilishsin, 14 800 000 dan kamini qilib beraman. To'ralasini bir joyga. Bir joyga. 14 800 000 dan. Kalla olamiz, 14 800 Toshkentgacha ketaveradi. Toshkentgacha aytilgan narxda ketaveradi. Доставка ni qilib beramiz. Keyingi Keyingilar. uchtasi. Keyingi uchtasini bitta qo'yamizmi? Uchtasi bitta qo'yaveramiz. Ularni вообще. Biri 14. Biri 12 ga olishaveradi. Biri 12 ga olishaveradi, ha? 12 ga olishaveradi. Bu biri 12 ga. Biri 10 plyus qolishsa, uchovini bizdan nima ketdi bo'yig'a. Bo'yig'a umuman tortishmaymiz. Biri 10 plyusga olishaveradi. 10 plyus qolishaveradi uchtasi. Uchtasini. O'ta uzun, вообще. Obunachilar uzun, yerga yaqin. Bo'yni ham borda вообще. Tapalaq uzun. Biridan zo'r yapaloq qoladi. Bularda aka 13 dan kamini qilib beramiz. 13 dan Kamini qilib beramiz. yanada kamini qilib beramiz. Telefon qilib aloqa chiqish. Gap yo'q. Hozir o'tadigan joyi bor aka. O'tadigan joyi bor. O'tadigan joyi bor. Keyingi mana ikkitaligimiz. Biri 5 plyus qolishaveradi. Biri 5 plyusga olishaveradi. Obunachilar, xudo xolasa mana O'ta go'zal pachka variantlardan вообще. Pachka variantlari. Qora, qarg'in. Bular aka 12 800 dan kamini qilib beramiz. 12 800 dan kamini qilib kamini qilib beramiz. Chiroyli qilib. Gap yo'q. Aloqa chiqishaveradi. Keyin oyda o'sha katta bolalarni molidan bor aka. Katta bolalar molidan, ha? Videoda boshida ko'rsatib o'tdik. Hozir yana bir qator. Pulini qizig'i yo'q, sifatga boqaman deganlarga. Pulni qizig'i yo'q, sifatga boqaman degan aka ukalarga. Buni 1 metrga olishaveradi. Abdullash aka. 1 metrga olishaveradi. 1 metrga. Mana shu ikkovi. Ikkovi bir joygami? Ikkovi bir joyga ketaveradi aka. Yengil. Yengil. Yengil ne ayting endi? 12 milliondan kamini qilib beramiz. 12 milliondan kamini qilib beramiz. Bir-biridan chiroyli mollar. Bundan chiroyli. O'sha so'rtoy ma'lum chachoqlarni turchi boyka. Bular beg'am bo'ladi-da bu mollar. Hozir o'sha cho'rni postra 100 talisida aka qiziq. Chorni piostra 100 talasi. Yurganlarga. Videoni boshida O'sha 6 oylik, 7 oylik nari berib, ha. Sutemni buzuvdi-da. Вообще yuvosh. Yosh bola ham yetalab boqaveradi aka. Bo'yini o'lchab qo'yamizmi? Bo'yi borda 1.30. Biri 30 gacha qiynaladi. Xudo xolasa kuziga bo'ladi. Biri 14 plyus qolishaveradi. Biri 14 plyusga olishaveradi. Biri 14 ga olishaversin, plyus demasdan. Narxchi endi buni? Narxi 25 kami bor ekan. Kamini qilib beramiz. Biz nima hech kim telefon qilmaydi. 16,5 ga kamini qilib beraman, telefon qilishaveradi aka. 16,5 ga kamini qilib berasiz. Telefon qilishaveradi. Xudo xolasa. Obunachilar, videoda xato kamchiliklarga oldindan uzr so'ragan holatda videolarimizga yakun yasaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, xudo xolasa savdosini qilib olasizlar.